oshirish kerak. Shu o'rinda bir muhim masalaga e'tiborlaringizni qaratmoqchiman. Iqtisodiyotga pandemiya ta'sirini yumshatishga qaratilgan 16 qaror qabul qildik, lekin joylarda ushbu qarorlarning ijrosini tashkil etish oqsamoqda. Yaratilayotgan sharoit va imtiyozlarning fuqarolar va tadbirkorlarga manzilli yetkaza olmayapmiz. Pandemiyaga oid prezident qarorlari va topshiriqlar ijrosini yuzasidan joylarda parlament va kengashlarning ta'sirchan nazoratini yo'lga qo'yish kerak. Shuningdek, tuman, shahar, viloyat hokimlari, vazirlar har oyda bir marta prezident qarorlari ijrosi bo'yicha brifing o'tkazib, ommaviy axborot vositalari, parlament vakillari va keng jamoatchilik oldida hisobot berib borishi shart. Endi salgina oyoqqa turyapti iqtisodiyot. Agar orqaga ketsak, yana yopsak, tiklashimiz qiyin bo'ladi. Mana shu qarorlarni joylarga yetkizmas ekanmiz, ertaga natija yomon bo'ladi. Rayon rahbarlari bu qarorlarni joyda tushunmayapti. Adliya vazirligining eng katta masalasi prezident qarorini, farmoyishlarini xalqqa yetkazish, ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoqlarga qanday buni mutaxassis har bir qarorni tushuntiradi. Odamlarga taalluqli qarorlar. Ikkinchidan, joyda borib uni o'rgatishimiz kerak. Bu qaror implementatsiyasi qanday bo'ladi? Joylarga qanday yetib boradi? Qanday manfaat yetkazadi xalqimizga? Bizning eng katta harakatimiz odamlarni sog'-salomat saqlash, shu bilan birga iqtisodiyotni tiklash. Albatta, karantin choralarini yumshatish oqibatida 19 mingdan ziyod 91% sanoat, 9 mingta 76% qurilish, 51 mingta 52% xizmat ko'rsatish, 45 mingta 44% savdo korxonalarining faoliyati tiklandi. Buning natijasida may oyida soliq va boshqona tushumlari o'tgan oyning mos davriga nisbatan 230 milliard so'mga, tovar xomashyo birjasida qurilish materiallari savdosi hajmi esa 20% ga ko'paydi. Tijorat banklari tomonidan kredit ajratish hajmi o'tgan oyning mos davriga nisbatan 13% ga o'sdi. Bu boradagi ishlarimizni karantin talablariga qat'iy amal qilgan holda tarmoq hudud kesimida manzilli tarzda davom ettirishimiz lozim bo'ladi. Biz shunday davom ettirishga majburmiz. Pandemiya davrida aholimizni har tomonlama qo'llab-quvvatlayotgan, bandlik va byudjet barqarorligini ta'minlayotgan asosiy tayanchimiz bitta tadbirkor ishbilarmon bo'ldi. Agar tadbirkorlarimiz bizni qo'llab-quvvatlamaganimizda oxirgi 3 yilda bu natijalar bo'larmi degan savol ko'ndalang turibdi. Albatta bo'lmasdi. Shuning uchun viloyat, tuman va shahar hokimlari, sektor rahbarlari har haftada tadbirkor, investor va eksportyorlar bilan uchrashib, ularning muammolariga o'zining muammosi sifatida qarab, amaliy ko'mak berish tizimini joriy qilishimiz kerak. Har haftada 3 marta tizim bo'yicha qurilish tadbirkorlari, sanoat tadbirkorlari, savdo va xizmat ko'rsatish tadbirkorlari, ishbilarmonlar va katta-katta investorlar bilan alohida shahar, viloyat, rayon hokimlari gaplashishi shart. Bitta tadbirkor agar 10 tagina ishchi joy yaratsa ham, u juda muhim masala. Agar mana shunday og'ir paytda o'zimiz gaplashib, o'zimiz e'tibor qilmasak, natijaga erisha olmaymiz.